Assalomu alaykum. Qalaysizlar o'rtoqlar? Yaxshimisizlar, tinchmisizlar, jonlaringiz omonmi? Mana bugun bizning mana Gulmiroxon singlimiz HR sohasida xodimlarni yordam berish, ularni o'qishga o'rgatish, tayyorlash, bir dunyo sohalari bo'yicha o'qib keldi va bugun mana diplom olib keldi. Hozir sizlarga Gulmiroxon nimalarni o'qidi, nimalarni tushundi, qanday ishlaydi, qisqa ravishda tushuntirib beradi. Kelishdikmi? Sen yakınlarda olan işte o uzaklar bulmaz. Ağzımız tınır geçtir şükür. Kepti Gulmiro ha. Assalamu alaikum hamaca. Hama sağ salamat mı? Ramazan aylar mübarek olsun. Bugün bana şimdi acayip ulu aylarda HR kursunu, bir aylık HR kursunu muvaffakiyetli tamamladım. Bugün yani şu derste olgen bölümlerimizi yakuni tardımatı buldu ve bu tardımatı grupta birinci oranını egelledim. Soğuk değil, birinci oranında. Hayır, orta ola körü yapsa ama az yekansal bir. Bana birinci olur, bana fakt. Bana biz. Demek bunda, bugün ben prezentasiya kıldım. HR kursuda numaralarını organım ve bunu tasavvuri kıyasi derecede. Demek. Aha, koyamız. Yakında olamız Nazım Akhan. Videonu Nazım Akhan çempiyon oldu yaptı. Demek, gelecek yolumuzda nomlanadı, tardımatımın nomi. Aziz Kansal hazır günde 2021 yılda demek Tacikistan'da ve Kazakistan Respublikası'da bizde resmi filialımız var ve Özbekistan hududu boyla 26'da filialımız mevcut. Ooo, kuruta. Resim ifadele verin, bu resim kaysi hayır verir ya? Resimde hazır ki şu binamız Taşkent Şehir, Şeyhan Tohur Tumanı, Fırkat Köçesi 16. yüde cahileşken hazır gündeki binamız. Harayla itibar böyle yapsan bulutlar içinde Aziz Kansal. Bu dükkan o Osman'da hadi yani ortalar. Çotki. Aha. Demek ki devam etmemiz. Biz öz aldığımızda maksat koyduğumuz. Yani bu maksadımız inşallah 2031 yıl geçe özümüzü maksadımızı koyduğumuz. Bu maksatki yetişimizde kampanyamız yolu var ve bu yolda HR'ni alohida ahamiyati ve rolü mevcut. Bana şimdi sizlere hazır düşündürüp tasvirle veremem. Demek bana şu bozkıştan birkaç bor etken yolumuz bo'lsa, bu ko'prik bizde HR ve kampanyadaki rolüdür. Olamiz. Mana bu ko'rinib turgan chiroyli ko'prigimizning ustunlari, demak, kompaniyamiz oliy maqsadi, qadriyatlarimiz hisoblanadi. Chunki bizning oliy maqsadimiz, qadriyatlarimiz qanchalik mustahkam bo'lsa, bizning yo'limiz, ko'prigimiz shunchalik mustahkam bo'ladi. Okay. Demak, mana shunga ta'rif berib o'tib ketamiz. Demak, qaranglar o'rtoqlar. Mana nafaqat bitta HR sohasida kompaniyamiz ham o'zi aslida ko'prikda bizning kompaniyamiz, ya'ni Aliga omadi kelmayotgan yoki bo'lmasa aytib o'taylik, qiynalayotgan, o'qishga kira olmayotgan, bilim olish istagi bor-u, lekin imkoniyat yo'q insonlarga muvaffaqiyat bilan ko'prik. Ya'ni biz orqali bizning ko'prigimiz, ya'ni mana Aziz Kansal, bu orqali biz orqali o'tgan inson universitetga kiradi, bilim oladi, ilm oladi, tajriba oladi, dunyo ko'radi. Hayot ko'radi, o'z o'rniga ega bo'ladi. Minglab narsalarga erishadi Aziz Kansal orqali. Ya'ni mana shu ko'prik orqali. Ko'prik deganda shu nazar tutsak ham bo'ladi. Ko'prigimizning nomini kelajak ko'prigi deymiz. O, kelajak ko'prigi. Demak, kelajak ko'prigi. Super. So'ng, dalshi. Demak, davom etamiz. Ko'prigimizdagi, demak, ko'rib turganingizdek, himoya to'sinlari mavjud. Bu demak, himoya to'sinlari ham xodimlarimiz uchun, ham o'qishga olib kiritgan abituriyentlarimiz uchun ham, ya'ni ularni o'qishga moslashtirish, biz konsalting xizmatlarimiz ichida o'sha kuzatib qo'yish xizmatlari ham mavjud, chunki ularni o'sha adaptatsiya qildiramiz, moslashtiramiz va yordam beramiz. Xodimlarimizni esa o'sha bizning manzilga yetib borish uchun ishda moslashtirib olamiz birinchi navbatda. Super. Endi bu yerda ikki xil tushunsak bo'lar ekan, Gulmiro xon, deymi? Birinchisi bizning kompaniyamizga kelgan barcha komandamiz a'zolari, ya'ni xodimlarimiz, menejerlarimiz va boshqalari biz spetsialni adaptatsiya, biz o'rgatamiz demak, to'g'rimi? Demak, xodimlarimiz nisbatan o'rgatamiz, bu birinchi qismi. Ikkinchi qismi imni kompaniyamiz, bizning kompaniyamiz orqali o'qishga kirgan insonlarni ham adaptatsiya qilamiz, demak ular. Ha, boshlanishga o'qishga kirgizishga, o'qish haqida ma'lumotlar beramiz, platforma o'rgatamiz. Boshlashga bunaqa adelimiz bor-ku bizda, to'g'rimi Temurbek? Super, ketdik dalshi. Demak, keyingisi ko'prigimizning asos qismi. Bu ko'prigimizning asos qismini, demak, o'qitish va rivojlantirishni nomladik. Demak, xodimlarimiz ham ularni har doim o'qitib va rivojlantirib borsa, ya'ni o'qitish va rivojlantirish ikki xil bo'ladi. Malakali mutaxassislarni chaqirish va intiluvchan maqsadga ega bo'lgan xodimlarimizni boshqa chet elga yoki boshqa
o'quv kurslariga yuborish orqali o'zlarining bilimlarini yanada yuksaltirish va kuchli jamoa xodimiga aylantirish. Super. Demak, sizni fikringiz bo'yicha men tushundimki, bundan buyog'iga har bir komandamiz a'zosini, u masalan Qashqadaryomi, Surxondaryomi, farqi yo'q, hammasini biz ularni ham o'qitishga yordam beramiz, ham boshqa davlatlarga, boshqa o'quv kurslariga biz jo'natib, ularni rivojlantiramiz. Shunaqami? Sizni planlaringizda bu bor, ha? Eshityapsizlarmi o'rtoqlar? Demak, har birlarining kuchliroq, zo'rroq bo'lishlari uchun biz xizmatdamiz. Gulmiroq ham xizmatda, o'zi joylashtirib направлениеga qilib o'qitadi, yordam beradi, tushuntiradi. Yo, zo'r-zo'r joylarga o'qishga jo'natamiz. Sizlarni ham. To'g'rimi? Har bir menejer hech qachon menejerlikcha qolib ketmaydi. Buni hech qachon esingizdan chiqarmanglar. Har bir menejerimiz kelajakda o'zini biznesiga ega bo'ladi va rahbar bo'lish imkoniyatini biz beramiz. Malades. Ketdik qalsa. Demak, keyingisi mana bu chiroyli ko'rinib turgan chiroqlar bu bizga berayotgan motivatsiya va imkoniyatlarni to'g'ri baholash deb nomlanadi. Ha. Biz bu motivatsiyalarda demak moddiy va nomoddiy motivatsiyalardan foydalanib, ularni o'sha kelajakdagi manzilimizga yetib borishda biz bilan birga borishida hamma imkoniyatlarni ishga solamiz. Bunga misol qilib aytib o'tishimiz mumkin-a? Masalan, mana o'tgan yili Nozimaxon masalan motivatsiya bo'ldi, mashina yutib oldi. Bu yilga ham juda ham ko'p boshlanlar qo'yyapmiz, mana qo'yganmiz. Demak, bular bemalol shu motivatsiyalardan foydalanib rivojlanishi mumkin. To'g'rimi? Super. Mashinada savollar lampochkalar qo'yib qo'yasiz. Bular o'chib qolmaydimi shu lampochkalar? Yo'q, o'chmaydi. Ha. Demak, lampochkalar o'chmaydi, qaranglar. Lampochkalarda tok yo'q. Elektr energiya bilan ishlaydi. Bundan tashqari hali to'pli elektr energiya bor. Bo'lmasa quyosh energiyasi ham ulangan. Bu o'chmaydi bu lampochkalar o'rtoqlar. Garantiya. Xudo xolasa. Kelishdingiz? Super, ketdik. Darsga davom etamiz. Demak, mana shu ishlarni xudo xolasa amalga oshiramiz. Bunga ishonamiz. Albatta sizlar bilan birgalikda. Sizlar bizga ishoninglar, biz sizlarga ishonamiz. Sizlar bilan biz bir kuchimiz. Komanda. Aha. Kelajakda Asia Consult kompaniyasining kelajagi, ya'ni Asia Consult 2031-yilda maxsus platforma orqali dunyoning 100dan ortiq davlatiga kirib boramiz. Va demak 2020-yilda 6000 nafar maxsus platformasi ko'proq tushuntirib beringmi siz? Чтобы biz maxsus platforma orqali aslida bizning planimiz 193 davlatga kirib borishimiz kerak. To'g'rimi? Videoyamizda 193 davlat. Demak, hozir siz o'rtacha 100 davlatga ma'lum bir muddat davomida kirib boramiz deyapsiz, to'g'rimi? Bo'ldi. Bu maxsus platformani ozgina tushuntirib o'tinglar, shu bilsin hamma. Yana tushuntirib o'tayim. Ketdik. O'rtoqlar, ko'ryapsizmi, gapirish yaxshi ko'raman-da. Demak, bizda maxsus platforma bor o'rtoqlar. Hozir hammamiz offline ishlayapmiz-a? Sizlar ishlaring osonroq, yengilroq, qulayroq bo'lishi uchun haligi hujjatni jo'natib yoqqa, bu yoqdan ol degan muammolar bo'lmasligi uchun tayyor sizlarga platforma beryapmiz. Mana yozib qo'yib turgan mehmonxonamiz. Platformaga shunda kirasizlar, talabani registratsiya qilasizlar, bir haftadan keyin talaba bo'ldi degan spravkasi keladi sizlar uchun. Umuman qiynalib o'tirmaysizlar o'rtoqlar. O'zlaring platformadan foydalanasizlar. Mana shu platforma orqali Gulmiroq aytmoqchi, dunyoning 100dan oshiq davlatiga Xudo xohlasa tez kunlarda kirib boramiz. 2031-yilgacha 100 davlatga kirib boramiz deyapti. Hammasi kirib boramiz, demak sizni mijozlaring 100 davlatga o'qish kirib ketishi mumkin. Sizlar orqali o'rtoq menejerlar, to'g'ri? Ketdik. Demak, o'zbekcha platforma orqali nafaqat O'zbekistondagi yoki qo'shni davlatlardagi abituriyentlar talaba bo'ladi. Nafaqat bundan tashqari dunyoning boshqa chekkasidagi abituriyent xohlagan universitetiga aynan bizning platforma orqali o'qishga kiradi va bu son, bu raqamlarda demak biz 600 ming nafarni o'zimizga maqsad qo'ydik. Super. Super. Qattiq gapirasiz, mikrofonimiz yo'q, qattiq gapirishimiz kerak. Demak 600 ming odam faqat O'zbekistonman emas, boshqa davlatdan O'zbekistonga yoki boshqa davlatdan boshqa davlatga o'tishi mumkin-a? Super. Darsh ketdik. Demak, keyingi qadamimiz dunyoning 30 davlatida o'zimizni filiallarimizni ochishga muvaffaq bo'lamiz. O'o 30 davlatda. Demak, bizning menejerlarimiz, filial rahbarlarimiz mana shu davlatlarga borib ishlashi, u yoqni ko'rishi mumkinmi? Aytinglar shuni. Demak, har bir menejer o'zining ustida ishlagan va o'zining maqsadiga ega bo'lgan menejerlarimiz kelajakda o'sha biz ochayotgan rasmiy filiallarimizda filial rahbari bo'lib ishlashlari mumkin bo'ladi. Bizga yordam beramiz. Filial egalari, masalan. Super, dalshi.
Bundan tashqari, bugungi kunda eng dolzarb masala bo'lgan ishsizlarni ish bilan ta'minlash, ya'ni 65 ming nafar ishsizlarni ish bilan ta'minlashga muvaffaq bo'lamiz. Hoppa, buni nimaga erishamiz? Nima yaxshi tomoni bor shuni? Nima deb o'ylaysiz? Bunda demak, ishsizlikni oldi olinadi, ishlagan xodimlar o'zini, oilasini, ehtiyojlarini qondiradi va o'zini farovonligini ta'minlaydi. Malades. Demek ki tasavvur qilasizlar 65 mingdan ortiq insonlar xudo xohlasa siz bilan bizning kompaniyamiz orqali ish bilan ta'minlanadi. Malades. Yaxshi. Yoqdimi, zo'rmi? Zo'r. Klass bosinglar, ey. Video ko'rganlarni klass bosinglar hammalar. Xo'p. Davom etamiz. Yana bo'lmaydigan narsamiz? Hozircha shu. Sertifikatni ham maqtanamiz, shoshmay turinglar. Demak, ben bu sertifikatni o'zi tabriklab bo'lgan ekan, lekin barini yana bir marta tabriklamoqchiman. Demak, sertifikat. Ushbu sertifikat Karim va Gulmiraxonga xodimlarni samarali o'rgatish sirlari va shu sirlari bo'yicha dasturni muvaffaqiyatli tamomlagani uchun taqdim qilindi. Nomer 1 bo'lganligi uchun tabriklaymiz. Ma'mur ishlaymiz. Qotirib qo'yasiz ana shu joyni, Nozimaxon, xo'p? Bitta maqomda qoldirishchi. Davom etamiz, bitta zo'r video bor. Gapingiz bormi? Siz o'zingiz tanishtirib bitta gapirmadingiz-ku. Ikkingiz zo'r bo'ladi, hammasini aytib qo'yingchi. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi va albatta sizlar bilan birga, sizlarning yordamingiz bilan birga. Birgalashib, joylaring omon bo'lsin. Nozimaxon, endi siz vaqt o'ting, bitta video bor sizga. O'chirmang, o'chirmadingizmi? O'chirmadingiz. Nozimaxon, bitta savol bor-da sizga. Qul va alaykum assalom. O'zingizni tanishtiring birinchi. Assalomu alaykum. Men Asia Consult kompaniya menejerimiz Nozima, hammaga salom. Malades. Cho'tda sizda cho'tta nitoda. Nimaga endi siz 16 ta 17 ta to'liq o'qib tashadingiz-da bizga sir sinoatlarni o'rgatmayapsiz. Marhamat, sizga plamaster. Davay, o'rgating. Qandoq qilib siz 16 ta to'liq o'qildingiz bu oy? O'rgating, hamma bilsin. Telefon qilsa, yo'q, yozib o'rgating siz, hamma tushunsin. Menga kimdir telefon qilsa, men sizga o'sha raqamni sinf daftarimga yozib qo'yaman. Yozgandan keyin men u bilan shug'ullanamanda, u balki garyacha klientlar o'qishga qiziqish bo'lsa, sizga men o'xshab olaman, unga aytaman. Necha telefon qiling? Qachon hujjat tashlaysiz? Sizga men uni o'qishga bugunda o'zidan telefon qilsa qiziqadigan bo'lsa, bugunda o'zidan qiziqib qo'yishga harakat qilaman. Shu bir vaqt kutib o'tirmasdan. Agar o'qishadigan klient bo'ladigan bo'lsa, u bugunda o'zidan hujjat topshirib, bugunda o'zidan to'lov qiladi. Agar summasi bo'yicha muammo bo'ladigan bo'lsa, unga vaqt belgilayman. Masalan, uchun bugun telefon qilgan bo'lsa, men aytaman, bo'ldi, kechki siz o'ylab ko'ring, kechki bas telefon qilaman, dokumentlaringizni qabul qilib olaman deyman. Kechki payt telefon qilaman, dokumentlarni qabul qilib olaman. Agar qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, muammosiga yordam beraman. Unga yana so'roq qo'yaman yoki ota-onasi bilan gaplashib qanday desam, summa bo'yicha aksiyalarimiz tushuntirib o'taman. Ya'ni 4 million so'mlik firma to'lovimiz aytaman, 8 million so'm bizda firma to'lovi va hozir aksiya bo'lmadi 4 million so'm, ya'ni 2 barobar summa bo'yicha yutib qolasiz. Hozir 30-chi kun bu qabulimiz yopiladi deb ularga aytaman. Keyin ular aksiya bo'yicha tezroq harakat qilib, tezroq topshirishadi. Cho'ntakda shu to'lovlar hammasini aksiya qilib. Xo'p, yaxshi. Yana nima fiksialiga fishkalaringiz bor? Aytingda hammaga. Aytasiz baribir, hamma qilish kerak. Yo'q, fishkalarim bor. Fishkalarim qayta qo'ng'iroq bo'yicha nimalar deya olasiz? Qayta qo'ng'iroq, har kuni qayta qo'ng'iroq qilamanman. Har kuni o'qishga kirmayman, sen telefon qilaveraman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ramazon bilan tabriklayman. Rahmat, yaxshi edingiz-da, kim aytaman. Bizda hozir yana aksiya qabul davom etmoqda. Qabullar tugab qolgan bo'lib, bo'ladi-da ular, chunki topshirmay qolib ketganlar bo'ladi. Mana aytaman, yana cho'zildi srogimiz. Undan ham ko'proq aksiya bo'ladi hozir. Tezroq harakat qilsangiz, oliy ma'lumotli bo'lasiz. Tengdoshlaringizdan ya'ni saviyasi kuchliroq bo'ladi deb aytsam, ularga ularni ko'proq yutuqlarini aytamanda, ki ular xursand bo'lib topishadi. Keyin men bitta klient bilan shug'ullangandan keyin harakat qilaman, o'sha klient menga obязательно bitta yoki ikkita uchta odam olib kelish kerak. O'shanda qilib o'zimga bog'lab qo'yaman. Buni qanday qilasiz? Doniman. Men sizga agentlikni chiqarib beraman deyman yoki firma to'lovingiz bo'yicha aksiya qilib beraman deyman. Agar 3 ta odam olib kelsa, skidka qilib beraman. Qilib berasiz. O'zim oyligimdan skidka qilib beramanda, lekin u o'ylaydi, tipa kompaniya qilib beryapti deb o'ylaydi. O'zingiz oyligingizdan qilib berasiz keyin. Aksiya bo'ladi-da ular. Zo'r. Haligini bitta kecha narsaga e'tibor berdim, menga aytdingiz-ku, kecha o'shani ham aytib o'ting, hamma bilsin, haligi
Telegram'dan ma'lumot jo'natish bo'yicha. Nima ma'lumotlar jo'natasiz, qanday jo'natasiz? Telegram'dan birinchi videoroliklar tashib beraman kampaniyamiz haqida. Videorolik. U so'rasa-so'ramas tashib berasiz-a? So'rasa-so'ramas tashib beraman. Ular faqat mana vakansiya so'rashi mumkin yoki universitet faqat napravleniyasini so'rashi mumkin. Birinchi o'rinda nima so'rasa ham birinchi video tashib beraman kampaniyamiz haqida. Televizorlarga chiqqanligi, o'sha nufuzi qanchalik balandligini ko'rsatib beramanlik, kampaniyaning guvohnomasini tashiman. Kiyinasi pasportim ham tashib berasizmi? Kiyinasi Turkiyadagi, Rossiya, Tojikistondagi hamkorlikdagi universitetlar boshliqlari bilan tushgan suratlarni tashib beraman. Ishonch hosil qilishlar uchun. Kiyin o'sha universitet so'ragan bo'lsa, universitet haqida barcha ma'lumotlar bilan universitetda akkreditatsiya lisensiyasini ham tashib beraman. Chunki ko'p universitetlarimiz shaxsiy bo'lgani uchun ular o'ylashadi, davlat universiteti masalan O'zbekistonga o'tmaydi deb o'ylashadi. Shu joyda men ularga aytaman. To'g'ri, universitetda chastni bo'lsa, o'tmasligi mumkin, lekin universitetda akkreditatsiyasi bilan litsenziyasi bo'lsa, 200% o'tadi deyman. Keyin o'shaning uchun ham ular 100% topshirishadi. Lekin ko'p talabalar gospodarstvo universitet kerak deyishadi. Gospodarstvo universitetdan ko'proq chastni universitetlari nufuz balaroq. Ta'lim shakli ham kuchliroq shuning uchun. To'g'ri. Xo'p. Yana Nozima, nima deb o'ylaysiz? Sizning muvaffaqiyatingiz yana nimalardan iborat? Nima deb o'ylaysiz? Mana oldin qandoq edingiz, hozir qandoqsiz? Shu hamma menga qiziqda baribir. Masalan, bitta mashina yutib olish hammaga ham emas-ku baribir. Xo'sh. O'zimga ishonchim kuchli deb o'ylayman. Bir manda ham motivatsiya hammada tushadi, manda ham bir chiqib qoladi. Faqat mana 1 minut tushadi xolos-da. O'sha 2-chi minutda sizni o'zimni ko'tarib olaman. Ko'tarib olmasam bo'lmaydi, ko'tarsam haqiqatdan o'sha klient ko'nmaydigan klient ham ko'nib ketadi. Mana bir qisqa telefon qilganda ko'nmasa, 2-chi marta telefon qilganda ko'nadi. 2-chi marta ham ko'nmasa yana qilasizmi qaytib? Yana telefon qilaman. Ko'masa uni ko'ndiraman, boshqani ko'ndirib menga beradi. O'sha bu uni agent qilaman o'ziga. Odam bilan o'rtada aloqa uzilmaydi-da, agar ming o'xshiga kirmasa ham. Shuning uchun bazam ko'taraman. Super. Bu motivatsiyani ko'tarish deyapsiz-ku, bu qanday ko'tarasiz bu? O'zimni oldimga qo'ygan maqsadlarim, orzularimga tezroq erishishim kerak, tezroq harakat qilsam erishaman. O'sha orzularimni esayman. Xo'sh, yozib ko'rsatib tushuntirib bering. Qanaqa orzu maqsadlaringiz bor? Hamma ko'rsin, tushunsin-da. Birinchisi, mashina olish edi. Xo'sh. Oldim. Aha, birinchi maqsadingiz mashina olish edi-ya? Qo'lingizni o'chirish shart emas, bizda o'chirg'ich degan narsa bor. Ha. Demak, birinchi maqsad mashina. Uni bitta mashina oldingiz, yana olasiz? Ha. Yo'q, hali bu degani bor, olaman hali. Aha. O'zim. Ha, o'zingizga uy qurish, ha? Yo'q, oilamga. Ha, oilangizga uy qurish. Uy qurish. O'z yoshingiz nechida? 18-19 kirdim. Endi 19 kirdingizmi? Uy quramiz. Nima aladingiz? Bu yil quramiz, xudo. Ha, 2021 yil oxirigacha, ya? Aha. Aha. Uchinchisi, ota-onamni hajga jo'nataman. Era. Maladis. Maladis. Bu 2022 yil obyezatsiya, xudo xolisi jo'nataman. Oy. Siz yozib qo'ying 2022 yil deb. Aha. Qoyil. Aha. 4-chisi. O'zim. O'zimga. Aha. Yana plus mashina olamanda. Ha, u tepadagi mashinadan tashqari ya u. Yo'q, o'zimga, u yana oilamga. Bu o'zimga kelgan anadaqa to'y deydi-ku, to'y bo'ladi. Qizlarim, shunga o'zimga hammasi sertifikatni o'zim qilaman, to'yimni o'zim qilaman, dadamni ayam qilaman. Siz hali erga deb yuz qilmoqchimisiz? Yo'q, hali endi aytayapman-da, qilib qo'yibman-da. Aha. 4-5 yildek. Qachon yozing yilini? Bugun bu yil 2021-mi? Bugun nechi yil? Gapni qaranglar. Xo'sh. 2020 o'qishda 23 bitirsam, 2024 Toshna ya, undan bog'liq deb ketmaysiz, a? Qaranglar, men videoni YouTube ga solib qo'yaman. Qarang, undan bog'liq yerga tegsangiz, lekin. Qarang. 5-chisi. Aha. 5-chisi. Masjid quraman. Mana siz uchun mana ko'k qala plamastr ham beramiz. Bu plamastr tiqib-tiqib turish kerak edi, bo'lmasa alayib qoladi. O'zingiz qurasizmi? Masjid quraman, lekin harakat qilaman qurishga. Agar jam qura olmasam, men quraman lekin 50% bo'lsa ham yordam beraman qurishga. Uxti, bu qayerdan bo'ladi masjid? Bekobodda.
Bekobotdan. Toshkent viloyati Bekobot shahridan. Super, malades. 26-yilga. Aha, yerga tekkanizdan keyin demak. Endi uni orasida hali naqa bo'ladi? Nimaydi? O'qishni bitiraman, olmadim, bo'laman, hammasi bo'lib ketadi. Aha, xo'p, tushundik. Xo'p, darsda yana nima maqsadlarimiz bor? Keyin o'zim uyim bo'ladi, keyin erkakamdan. Ha, ha. Keyin Aytoring, mayli, normal. Aytoring. 2 etajli uyim bo'ladi. Ha, uy 2 etajli, ha? Uyim bo'ladi. O'zim. Endi mana bu uydan tashqari bu uy ota-onamga edi. Ha. O'zimniki. Keyin Gelemagin mashina bilan Malibu mashina bo'ladi, 2 ta bo'ladi. Yozing-ku otini, mashinaning otini unda. Qanaqa rangdaligi? Maktabda o'zi yaxshi o'qiganmisiz, nozima? O'qimaganmisiz? O'qimaganmisiz? Voy baladiz. Zalda o'qiganman. Mana qarang, 2 ta Malibu bilan Gelevagen, u qanaqa mashina Gelevagen? Gelevagenni kichkinaligimda havas qilganman, katta mashina, 4 orqasi balonlar. Ha, tejilib qolsa balonni almashtirib olaman degansiz-da. Ha, shu. Yaxshi. Maladiz. Bu narsalar hammasi erishga bu oson bo'lmas, oson emas-dur, bu qanday u? Osonmas, qayerda bular? Arzu qatnatdi rejamanda. Uxti, shu orzular hammasiga, ha? Super. A sizda shu ishonch bormi haqiqatda shuncha 6 ta orzusiga erishishga? Erishamanda, конечно. Erishaman, xudo xolasa. Demak, shu motivatsiya tushganda shu narsalar eslaysiz, shunaqami? Sizrasi shuni eslayman. Bu yil, misol uchun, 2021-yilda men 200% uy qurib bo'lib, i plus mashina ham bo'lishim kerak. Agar bonus qo'yilsa, oylik bonusda qo'yiladi, oylik. Mashina ham qilaman. Lekin harakat qilaman, birinchi o'rinda maksimal darajada uyda chiroyli qilib qurib, hammasini chetga qilganman. Keyin mashina, plus. A undan keyin ota-onam hajga yordamga keladi. O'sha erga tegishimdan oldin ota-onam hajga olib keladi, xudo xolasa. Keyin esa bu yerda mashina olaman, chunki shanba mazni ham payt kelib qoladi bu payti. Ha. Shu mashinani shartnoma. O'sha ham kelib qoladi, mashina olaman, xudo xolasa keyin o'zimni ishlaganda qararimga bu kamida 100 million olib qo'yaman. Keyinasi yo'q, u to'ydan tashqariki o'shanaqa. Keyin bu yerda uje yiqqan summalarim bo'yicha, o'zimda naqa bonuslarim, keyinasi o'zimni tajribalarim bo'yicha yana katta summa yig'ib, masjid qilaman 50%. Keyinasi maksimal darajada harakat qilaman 50% emas, ko'proq yordam berganman, lekin eng kamida xudo xolasa masjidda yarim 50% summasini man qilaman xudo xolasa. Keyin uy bu yerda o'zimniki, uje shaxsiy mashina, keyin yana mashina. Qoyil. Nozimaxon, qarang, zo'r, shuncha orzuingiz bor ekan, gap yo'q. 3 ta konkretni zo'r savet bering. Ha, qolgan menejerlar 3 ta zo'r savet bering. 3 ta zo'r savet bering. Ha, zo'r savet bering, chunki foydalana olsin ular. Mashinaga oldinglarga ulardan ham zo'r maqsad qo'yinglarda, o'sha zo'r. Menda mikrofon yo'q, qattiq aytasiz. Oldinglarga shunaqangi zo'r maqsad qo'yinglar, o'sha maqsadga erish kungacha harakat qilinglar. Agar qilgan ishlaringizlar o'xshamasa ham, baribir Xudoy taolo beradi. Baribir o'xshaydi. Bugun bo'lmasa ertaga o'xshaydi. O'sha maqsadingizlarga baribir erishasizlar keyin. Uchta kamida. Birinchi savet demak, maqsad qo'yish. Maqsad. Aha, okay. Ikkinchisi bu maqsad qo'ygandingiz, har kim o'qib borasizmi buni yo bir marta qo'ysangiz bo'ldimi? Maqsadimni bitta joyga yozmaganman. Bloknotimni och, birinchi qismiga yozganman, shaxsiy daftarimga yozganman. Telefonlarimda ham bor. Hamisha shu motivatsiya olib turaman bularni ko'rib. Ikkinchi miyamda ham har kun turadi. Maqsadlaringiz super. Всё, ketdik. Ikkinchi savet. Birinchi savet demak, maqsad qo'yish. Всё. Ikkinchi savetim oqibatli bo'lib, qilgan ishlaringizni oxirigacha bitirib, oxirigacha harakat qilinglar. Harakat mehnat. Bu degani, mana Ras Asia Consult orqali men boshladimmi shunda? Birinchi ishim Asia Consult. Boshqa hech qayerda ishlamaganman, zalda ishlaganman faqat. Asia Consultga keldim. Asia Consult bilan erishaman bular bilan, lekin boshqa narsa bilan, boshqa joy bilan emas. Asia Consult bilan shortgacha yetib kelaman, xudo xohlasa. Hech qayerga ketmasdan oxirigacha bitta joyda ko'karaman, xudo xohlasa. Super. Demak, siz aytmoqchisizki, umuman fokusni boshqa yo'qotibman demoqchisiz. Qolganlarga ham shunaqa savet, ha? Всё, 3-инчи советиз. 3-инчи советим ҳамеша табассум қилиб юринглар. Осон эмас-ку? Қандай ҳамеша кулиб юрасиз? Қой айтингчи. Йиғлагиз келса ҳам кулингда, кулиб юрлайсиз, зўр бўлиб кетасиз.
Ha video ko'rganlar Nozima jinnimiki yo savmiki deb o'yladi. Valadiz, valadiz, super. Demak, birinchi savetingiz maqsadlarni qo'yish, ikkinchi savetingiz qayta-qayta qilib, fokus bitta qilib qayta-qayta ishlash. Uchinchisi hamisha kulib yurish, to'g'rimi? Super, maladiz, zo'r. Siz ham hozir gapirasizmi? Qani o'ting chiqa. Qani o'zingizni tanishtiringchi siz? Men Promkulova Dina bo'laman, yangi o'z menejeri. Mana o'zimga orzular qo'yib qo'yganman maqsadlar. Birinchi o'rinda bu Azi Consult'da eng yaxshi xodim bo'lish, eng yaxshi xodimlardan birinchisiga aylanish. Undan so'ng yana bitta maqsad men ota-onamga xudo xolisa bu yilda o'zida yengilgacha mashina berish. Hoy maladis. Aha. Undan tashqari o'zimga shaxsiy ishlarim bor, masalan o'qishimni pirovat qilish. Undan tashqari tillarni ko'proq o'rganish, o'zim ustimda ishlash ko'proq. Aha. Va undan tashqari ota-onamni bu yil oyjonim xudo xolisa mayda tug'ilgan kunlari o'shanga ularni dam olganini sayohatga jo'natish. Super. Maladis. Bizga kelganingizga qancha bo'ldi? Xudo xolisa bir oy bo'ldi. Super. Kompaniya nimasi yoqdi sizga? Menga kompaniyani nimasi yoqdi? Birinchi o'rinda motivatsiya beradi odamlarga. Kulib tabassum qilib, insonlar bilan muomala qilishni o'rgatadi birinchi o'rinda va o'zimizning maqsadlarimizga erishish uchun yo'l. Demak, sizning yo'lingiz ochiq, aha. O'zimni yo'limni Asia Consult orqali ko'rdim. Super. Maladis. Nozima nimasi yoqdi sizga? Nozimani tabassumi yoqdi. Birinchi o'rinda odamlar bilan chiqib keta olish, muomalasiz tabassum qilib yurish har doim. Super. Maladis. Zo'r, super. Lekin Gulmira xola, siz ikkingiz gapirasizmi? Maqsad bo'yicha. Maqsad qo'yish bo'yicha. Keyin so'rab turib YouTube ga qo'yib yuboramiz-da keyin. Xo'sh. O'chib tashlang-chi meni Nozimaxon. Maladis. Nozimaxonnikini hamma bilib oldi mana maqsadini. Endi erishmasa ham bo'lmaydi endi. Mana hamma biladi. Bilasizmi buni 100 minglab odamlar tomosha qiladi hali bu videoni. Xudo xolisa hamma duo qilsa bundan ko'p yashaydi. Bo'ldi, duo qilamiz biz. Vso. Gulmiraxon, marhamat. Sizning shaxsiy fikringiz, menejerlarga effekti tegadigan, zo'r foyda beradigan nimalar qilsa foydasi tegadi deb o'ylaysiz? Mana o'zingiz maqsadlarga erishish uchun 3ta zo'r savet bering, shuni foydalana olsin hamma. Maqsadlarga erishda o'ziga bo'lgan ishonch birinchi navbatda. Yozamiz. Demak, sizning fikringiz bo'yicha birinchi o'rinda ishonch. Aha, unda yozib ko'ringchi, bo'lmasa yana bitta bor, qizili bor. Aha. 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 Birinchisi bu albatta o'ziga bo'lgan ishonch. O'ziga ishongan odam maqsadlariga yeta oladi. Aha. Ishonch. Demak, o'zimizga ishonishimiz kerak. Avvalo o'zimizga ishonishimiz kerak. Aha. Ishonchsiz hech narsa qilib bo'lmaydi. Ishonch har doim birinchi o'rinda. Okay, ketdi. Ikkinchisi. Ikkinchisi o'sha maqsadni aniq qo'yish. Agar maqsadimiz bo'lmasa, manzili yo'q odam qayerga borishni bilmaydi. Shuncha maqsad qo'ygan odam o'shanga intiladi. Maqsadsiz odam manzilsiz odamga o'xshaydi. Demak, Nozimaxonga o'xshab yozib olishimiz kerak maqsadlarni. Super, yozamiz. Maqsadni yozish, demak. Aha. Maqsad. Bunda demak, bo'lishi mumkin. Kunlik bo'ladi, oylik bo'ladi, o'sha yillik bo'lishi kerak. Masalan, kunlik. Bir kunda hop bitta qilaman yoki ikkita qilaman. Maqsadlarimiz ham demak, kunlik bo'ladi, oylik bo'lishi mumkin va o'sha bir necha yillarga mo'ljallangan. Ya'ni strategiya. 3ga bo'lishimiz kerak, demak. Super, super. Masalan, yildagi qo'ygan maqsadimizni o'sha oylarga va kunlarga sochib yuborishimiz kerak. Okay. Okay. Uchinchisi o'sha havas qilib, o'sha kuchli odamlardan havas qilib, yaxshi tomonlarini o'zlashtirib olish. Uppingi. O'zim qo'llaganman buni. O'sha ustozlarimdan, yaxshi insonlardan yaxshi tomonlarini o'zlashtirib olish. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Misol, misol qiziq bizga. Yozingcha oldi uchinchisini. Demak, kuchlik odatlarini o'rganishmi endi bu? Kuchli odamlarni kuchli tarafini o'zlashtirish. Okay. O'rganish. Aha. Da. O'zlashtirish. Aha. Bo'ldi. Mana. Mana siz haligi qiplamaster yozayotganda o'chirib tiqib-tiqib turish kerak-da gapirayotganda, bo'lmasa qurib qoladi. Aha. O'zlashtirish, demak. Aha.
o'zlashtirish. Все, misol uchun kimdan nimani o'zlashtirdingiz? Qani bir eshitib ko'raylik-chi. Qiziq masalan, qiziq. Ya'ni o'sha birinchi o'rgangan ustozim Adham Niyazovdan o'rgangan samimiy munosabatda bo'lish. Aha. Hammaga samimiy bir xilda munosabatda bo'lish, kibrdan voz kechish. Va super. O'sha va ikkinchi o'rgangan narsam, ya'ni o'zlashtirib olganim Yo'ldosh aka Tursunaliyev ustozimizdan o'sha bilmaganlarni yaxshilik, yoqiqlik bilan o'rgatish. Masalan, kimdir biror narsani bilmasa, ularga sen mana shuni bilmading, tanqid qilmasdan sekinlik bilan o'rgatib borishni o'rganganman. Aha. Super, super. Bo'ldi, qolganini aytmay qo'yaring, bo'ladi. Zo'r, super. Xuddi shu narsalar bo'lsa, sizga savol bo'lsa, videoni ko'rganlar telefon qilsa, javob berasizmi? Nomeringizni yozing unda. Aha. Malades. Aha. 25 soat onlaynman. Bemalol telefon qilishlari. Qattiq ayting shu gapingizni. Kuniga 25 soat telefon qilishlari, Telegramdan SMS yozishlari mumkin. Akkauntim sekret emas, ochiq. Yozing Gulmiraxon deb yozib qo'yingda. Aha. Gulmiraxon Azia Consult. Aha. Ko'ryapsizlarmi o'rtoqlar? Bu degan 12 birda ham telefon qilaveringlar, hech narsa qilmaydi, mana o'zi aytdi, ko'rdilaringa? Zo'r. Nazimaxon, qani sizdan biror joyga nomeringizni yozib qo'ying-chi. Siz ham juda ko'p narsalar aytdingiz, sizga ham savollar tug'iladi. Aha. Aha, 0094. Nazimaxon. Super. Malades. Chotki, sizga necha soat telefon qilsa bo'ladi? Xo'sh. 50 soat. Ay, malades. Zo'r, hurmatli o'rtoqlar, jonlaring omon bo'lsin. Malades. Biz sizlarga ishonamiz. Mayinchi, olib turing shuni. Baxtga ilachi. Bitta gapiramiz. Azia Consult zo'r deymiz. Kelishdikmi? Birdaniga eshitib turinglar. Sizlar ham aytinglar. Azia Consult zo'r.